Qora bizniki. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт, я делаю два. Шоу-бизнес. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Birazda hisoblab bering. Nechta pul bo'ladi? Banan 30 ming, ananas 45 ming. Voy, necha qimmat. Ozgina skidka qilib bering. Bo'l, ananas 75 ming, banan sizga bonus. Gamburger yeysami yoki hot-dog? Men ro'za tutganman. Tringi fikatay bo'lib turgan shuni qarang. Trend qilyapmi? Hozir shunaqa qilsa rekka chiqyapti-ku. Bunaqa befam qiliqlaringiz bilan rekka chiqib hayotda qishloqda balogir bo'la olmaysiz. Undan ko'ra bironta zvezdaga prank qilaylik. Kimga prank qilasan? Bobur Masurovga. Nima bunaqa qilyapmiz? Bu Bobur Masurovning mashinasiga hali o'zi kelyapti. O'zi keladi, buni ko'rib shokka tushadi-ku. Shundan olamizda Instagramga emotsiyasini qo'yamiz. Qarabsizki, million prosmotr rekda deysiz. Yo'shin. Ay, kim mashinasi bo'lsa ham yomon qilibdi-da. Sinib ketganmi? Pravda mashinasi ekan-ku. Sani pranking deb sal qadam 15 sutka kirib ketib qolaydi. Bu video rekka chiqishi uchun nima qilish kerak? Motivatorlik qilaylik. Hozir motivatorlarni ishi bes-ku. Qarang, Instagram sizlarni aldayapti. Like bosing, komment yozing deb sizlarning qimmatli vaqtlaringni o'g'irlayapti. Ular o'zining manfaatli yo'lida necha yillik o'ylab chiqilgan strategiya bu. Sizlar qo'yinglar. Agar shu video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Bu videoyingizni like kam rekka chiqmadi. Nima qilsak rekka chiqamiz-a? Ona, menda zo'r ideya bor. Az podpischiklar, agar mana shu video 100 mingta like yig'sa, ona sochini kalga olamiz. Rekka chiqadimi? Olamiz. Davay, Raftem. Mujik kasal, mujik zdel aziz podpischiklar. Agar mana shu videomizda 100 ming like yig'sa, hech qaysi balogir qilmagan ish qilamiz. Nima qilamiz? Moshinda Rossiyagacha zadnida ketamiz. Yomg'irdan yayrashmaysalar.